Oyijon, ayamlarnikiga borib kelsam maylimi? Mayli, boring, faqat shu dadajoningizdan bitta so'rab ko'raylik, xo'p? Dadasi! Ey, ha, o'lgaring. Ichingiz keldimi? Ah. Kechiqdingizmi? Yo'q. Yo'q dedim katta. Ana ko'rdingiz, yo'q deyapti. Endi erkaklar uyda ustunida. Yo'qoling, boring, ishingizni qilavering. Xo'p. Balo bormi har 2 kunda birdan onasinikida? Nazar aka! Voy, Nazar aka! Ha. Yanga, ketmonlaringizni berib turing. Hozir akangizdan bir so'ray, uyda erkagida. Dadasi, qo'shni ketmon so'rab chiqdi. Yo'q. Ay, yo'q demang endi, bitta qo'shniga ketmon dastdan qizg'anmang endi, ber. Yo'q. Yo'q deyaptilar, o'zlari ishlatar ekanlar. Ha, mayli. Mana ketmon sanga. O'g'lim, qayda yuribsan, a? Otang so'rayapti seni. Tez yetib kel, o'ldiradi seni. Dada, man keldim. Kelgan bo'lsang, manga nima, bolam? Kelasanda uying bo'lgandan keyin. Kir uyga, bolam. Zo'rg'a bosdim. Vajohatidan fil qo'rqayotgandi. E, onani yaratmasin ekan, bolam. E, o'rtalangda qolib ketdim kimday. Qara bo'riga. Iltimos, meni yemang. Ikkita bolam bor. O'chiray o'lay, sharmandalar. E, otang ana yerda uxlolmay yotibdi. Ovozini o'chirsin dedi. Bilasan-a, otang jahli yomonligini. Erta aytib beratdim. Aytma ertak. E, qancha xurrak otasiz? Qanday uxlayapsiz shunaqa shovqinda? Yomon maza qilib uxlayapman. Anchadan beri unday uxlamagandim. Nimaga uy tinch? Yoting. Uy tinch. Kelin, dadangiz aytyapti, kirlarni juda yomon yuvayotgan ekansiz. Yo'q, oyijon. Voy, ana ishonmasangiz so'raymiz. Dadasi, meni onam yaxshimi, yomonmi? Yomon. Juda yomon, o'lsin. Ana, ko'rdingiz, yomon deyapti. Oyijon, kirlarni man Baviyda yuvganman. Bavichi oq kirlarni oppoq qilib qo'yadi. Umuman dog' qoldirmaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Top toza yuvadi. Ana shu top toza qilib yuvayotganingiz men dadangizga yoqmayapti. O'zing so'ra, ruxsat beradi. Dadajon, o'tgan safar ayamkiga ruxsat bermadingiz. Bu safar enamkiga ruxsat berasizmi? Qizig'i. Kim mendan so'radi? Men qachon ruxsat bermadim? Men doim za bo'lganman. Xohla ayaziga keting, xohla enangizga keting, men zaman. Ruxsat bermang! Berib bo'ldim. Shuncha qilganimni tiqdingiz. Воскресный yakshanba bo'ladi. Fu, Salimjon, qildingmi? Man garshokka o'rgatuvdimku, bor ko'tingizni yuvib keling endi, boring, boring bolam. Shu bog'chaga ajoyib yigitda kuyov qilmoqchiman. Voy, baraka topasiz, juda yaxshi bola. Boburjon, bu yoqqa bir qarab yuboring. Hozir, bolajonlar. Boburjon, men sizni kuyov qilmoqchiman. Faqat ichki kuyov. Ichki kuyov. Lekin men ishimni yaxshi ko'raman-da. Voy, erga tekka, voy, anaqa to'ydan keyin ishlayverasiz. Mayli, shartlarimga ko'nsanglar bo'ldi. Roziman. Ha, oyijon, qani, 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 бёдра larni qimlatamiz. Молодец, oyijon. Dada, nima bu qilib? Nima mana qotgan muskulni bo'shattiramiz, dadajon. Bel og'riyapti-da. Ha, qani, hammamiz bo'lmasa утренник ka ulgurmaymiz. Burxon! Choyxonaga bormaysanmi? Boring, yo'qoling, dadajon bugun o'ynamaydilar. Bugun mashg'ulotlari bor. Millat, yangi kuyov yomon chiqdi-ya. Qani, dadajon, chalg'imaymiz. Oyijon, бёдра, бёдра, вот. Dada, nega обед da uxlayapmiz? Hayt! Tush qilib keldingmi sen, ha? Bor, tush qilib kel. O'g'il topgan kuyoving bilan hayotimda обед da uxlamaganman. Dada, eshityapman man hammasini. Ha, bo'pti. Тихий час. Xo'p. Bobur aka, biz спальня da uxlaymizmi? Ey, tarbiyasiz. Qanaqa спальня? Gruppada uxlaysan, kir, тихий час. Bor, tush qilib kel. Kartoshkani ruschasi nima? Kartoshka. Картофель bo'ladi. Sabzini ruschasi nima bo'ladi? Моркофель bo'ladi. Shunda piyoz лукофель bo'ladimi? Barakalla! Лукофель bo'ladi piyoz. Topganlarga sifat shirinligidan beraman. Sifat shirinligi bilasizlar, trendda. Topolmaganlarga esa shataqdan beraman. Ha, dadajon, yo'l bo'lsin. Texnikasi tugadi, bir aylanib kelay. Men sizga chalg'itmang dedim dadamni. Yovvoyi. Mashg'ulot qildingizmi? Ko'raychi. Yo'q, shu мороженое. Karta chizdingizmi? Orqa. Bu orqa emas, o'rganib qolibsan. Ichkariga, gruppaga, давай. Uxlamang. Mani shartimga chidasanglar kuyov qilinglar dedimmi? Yo'q, keling yovvoyi. She'r aytsangiz urmayman. She'r bilasizmi? Non yopgan, non yopgan mening oyim. O'sha non yopgan oyingizni oldiga 3 sekundda ucha olasizmi? Uching yovvoyi, uching. Qanotlaringizni qoqing. Bo'y qo'l o'zing bog'changda o'yna. Voh. Assalomu alaykum. Братский ga tashlab qo'yamizmi? Bo'ldi, o'tiring. Nechinchi yilsiz, yaxshi qiz? 2000. A siz uylangan bo'lsangiz kerak a? Yo'q, hali baxtimni qidirib yuribman. Topganim yo'q. Nima bu palakat? Ey Xudo! Nima qildingiz ukam? Orqamdan soldingizmi? Aka, ming bor uzr, qanaqa urib yubordim sizni bilmayapman, boru. Ha, mayli, palakatda endi nima qilamiz? Mani deb bo'lmadimi ish qilib? Yo, siz deb bo'lmadi singlim. Man o'zim keta qolaman. Ha, shunday qiling singlim. Aka, ming bor uzrlik. Bo'pti, endi palakat aka. Kelgan balo shunga ursin. Qilib beraymi? Temirda endi nima qilamiz? O, onang nimaga chiroyli qiz ekan-ku bu, ha? Rusiyanka ekanda, oppoqqina ekan. Bitta laykchani bosaylikchi. Nima qilyapsizlar sizlar meni orqamdan uraverib? Aka, ko'rmay qoldim rostdan. Ya meni orqam sizlarga uradigan joy bo'lib qoldimi, nima balo? Birdan paydo bo'lib qoldi-da. Ya bo'pti, palakat ekanda endi nima qilamiz? Uzr aka. Ya nimadan bo'lyapti ekan? Shuncha palakat tavba qildim. Shu uzukdan bo'lyaptimikan? Yo'q, uzukdan bo'lmasa kerak. Qarang, хотя бы chilonzorgacha tashlab qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh, palakat mashinamdan sani deb bo'lyapti ekanda. Mana shu uzukni deb bo'lyapti ekanda. Tush! Aka, mana bu qizni qarang-da. Vo, zo'r narsa ekan. Bor yiqol, o'zimda ham ancha bor ekanda. Ko'zim o'ynar ekanda mani. Buni qarang. Buni basharasi qani? Ko'zini qarang, chiroyli-ku. Lekin ko'zi yeyman deyapti. Ey, bir gaplashib ko'rasizmi, orqasida nomeri bor, qarang. 97 ekan. Davay to'yni tezlashtiring, yuravermasdan, ey. Dadamga ayting, to'yni tezlashtirsin. Bo'pti, bor. Nima qilyapsiz, poponi? Ko'chaga chiqmaysizmi? Ey, inqillamay o'l. Chiq mana yoqqa. 1 soat bo'ldi kirib ketganing. Boshqa joy yo'qmi telefonda gaplashgani? Bumaga yo'q ekan dada. Poponi dadam kelib qoldi. Bitta rasm jo'nating, ko'rgim kelyapti. Ya o'lsin buni chiroyi, o'lsin, bir kun meni o'ldiradi bu jinni. Bo'lmaydi opki. Poponi sevaman demasdan o'chirgan 3 ta harf. Jonim, sizi sevaman deyish esimdan chiqib qoldi-yu. Voy, o'lay ovozida. O'g'lim, keptinlikka suv qo'yganman, issigan bir solib chiq. Poponi dadamga suv olib chiqyapman. Mana dada. Siz nima qilyapsiz? Poponim dadam tok uryapti. Bitta tumaloq video tayyorlang, ko'rgim keldi. Poponim, adajonni tok urdim, o'lib qolmasinlar yana. Voy, poponimni dadamga mehribonchiligini. Dada sizni tok uryapti, tok uryapti sizni. Loyga ko'm, loyga ko'm. Poponim dadam loyga ko'm deyapti, ko'maymi? Va nihoyat ertaga ko'rishamiz. Bo'pti, telefonni o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Siz o'chiring. Bo'pti, telefonni qo'yib qo'yaman unda. Shotingiz o'chib qoladi, jinnivoy. Yo'q, meni shotim o'chmaydi. Menda Mobi o'zi xotirjam 60 tarifi bor. 60 ming oyiga tashlayman, telefonda gaplashish VIP, Instagram, Telegram, WhatsAppda gaplashish VIP, 35 ming megabayt beradi. 3 mingta SMS beradi. Xotirjam yuraman. Bo'ldi, uxlaymiz, o'chiring. Siz o'chiring. Qaysi biring bo'lsang ham o'chirsang o'chir. Uxlagani qo'ymayapsan. Va nihoyat poponimni hayotda ham ko'raman ekan-ku. Poponim, men keldim. San kim? Tishingiz qurtlabdi-da. Ushangchi. Ko'taring. Tushiring-da. Ha, bekorga rasmda yuzinglarni tez tushmas ekansizlar-da, ha? Mayli, sevgi tish tanlamaydi. Men sizni sevdim. Qarang, men ham chalaman. Ya og'zingda javob. Свист da cholma. Свист da cholsang o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Достойный narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan свисток chaldi-ku. Bilmayman. Man bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. O'g'lim, Ha. ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q, a. Ha? Sen ham surt. Yo, tavba, astag'firulloh. Kampir! Ha? Mana bularning qo'shini qara. Yomon chiqdimi, aya? Zo'rku. Jamila xola, ishtolingizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ishtoningizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan. Voy. Hozir Hanifani qiziga berib yuboruvdim-da. Ishtoningiz bittami? Жалко mi bitta sarsiq ishton? Aya, choyimda quruqcha tikka turibdi, nima bo'lardi? Mehmon keladi-da. Buni qorni ham bor ekan, bo'g'oz kelyaptimi deyman. Eh, bular ko'pchilik-ku. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? O'lsin, сразу kelar ekanda. Sizlar choyga tushgan shamami? Qoshi kamalak Feruza bonu. Qoshi kamalak Feruza bonu. Ola o'ynamay ko'nglim. Kechqurun sevib chiqasan. Qo'y o'ynasa o'ynaversin, kampir qiziqsani. Mana lalaku bor-ku. Namlikni saqlaydi, allergiya chaqirmaydi, taglik borligini ham sezmaydi ikkalovi ham. Xotirjam uxlaydi. Qoshimiz sinishib o'sib ketmayaptimi, uka? Bilmasam, chiroyli turibdi-ku. Ilohi amin. Amin. Qizim kuyov bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Amin. Ish qilib bunisidan ham qaytib kelmagin. Bolam, orqasidan tosh ot. Nimaga? Irimi bor. Borgan joyda toshday qotadi. Man otayda. Qochinglar. Nima bo'pti? Kuyovni miyasini qatig'i chiqib ketibdi. Toshni uribman o'zi ham. Voy, bunisidan ham qaytdi. Qaytmadi. Borishga успеть qilmadi. 20 mingga.